Boshla. Assalomu alaykum hammaga. Men Bahromova Guliston. Mana shu Jamshid akani eshitib, man shu yerga davolanishga keldim. Mana 2 oycha bo'lib qoldi. Mani kasalim shu bir tomonim yaxlab, 20-25 yildan beri yaxlab, bitta tomirim tortishib og'rib yurardi. Shu kasalim kuchayib kuchayib, oxiri ko'zimga ta'sir qilgandan keyin shu Jamshid akaga keldim. Mana 2 oy bo'ldi, igna terapiyalarni olib, muolajalarni olib, ancha yengillashdim, Xudoga shukur. Tomirlar yumshab, hatto ko'zlarimning og'rig'i ham qolib, ko'zlarimda ham ancha o'zgarishlar bo'ldi. Nasib, yana muolajani davom ettiraversam, ko'zlarimga ham ancha yengillik bo'ladi, inshaalloh. Shunda boshingizdagi og'riqlar, o'sha bo'yindagi og'riqlar? Bo'ynimdagi og'riqlar, boshimdagi og'riqlar, yuzimdagi og'riqlar, ko'zimgacha kelib turadigan, tortib og'rib turadigan og'riqlar yo'qoldi, ancha yengillashdi. Rahmat Jamshid akaga. Mana shu igna terapiya menga juda asqatdi. Man boshqa joyda buncha nima ko'rmaganman, boshqa joyda buncha yengillik topmaganman. Mana shu Jamshid akani muolajalaridan ancha yengillik topdim. Rahmat sizga. Alloh shifoi komil bersin. Inshaalloh. Alloh shunaqa mehribon zot, g'oyibidan yetkazib. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Va sallallohu taala xayra xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Yaman bika hojati va ruhi bi yadayka g'ayrika al-isbaq wal tulayk. مانع عمل صالح استخرجتك رحم من توكلت إليك. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآل آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Alloh yuzini yoritsin, Alloh Rahmat, rozi bo'lsin rahmat, sizdan, salomat rahmat, bo'ling, Jamshid aka. Sog' bo'ling, sog'ayib keting.